23 oktyabr sanasiga oid muhim voqealar tafsiloti bilan efirda axborot dasturi. Assalomu alaykum, studiyada Qolib Nazar Qurbonov. Tibbiyot sohasida amalga oshirilayotgan tashabbuslar doirasida milliy tibbiy ta'limni modernizatsiyalash, mazkur jarayonga xalqaro ta'lim standartlari va ilg'or axborot kommunikatsiya texnologiyalarini tatbiq etish, aholi sog'lig'ini saqlashning dolzarb muammolari yuzasidan ilmiy tadqiqotlarni o'tkazish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar amalga oshirish muhim sanaladi. Davlatimiz rahbari bugun imzo chekkan harbiy tibbiyot sohasida kadrlarni tayyorlashning sifat jihatidan yangi tizimini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror bu borada zamonaviy yondashuv bo'ldi. Mamlakatimizda so'nggi yillarda sog'liqni saqlash sohasining muhim bo'g'ini hisoblangan harbiy tibbiyotni rivojlantirishga ham asosiy e'tibor qaratilmoqda. Sir emas, bugungi murakkab pandemiya sharoitida harbiy tibbiyot xodimlari ham COVID-19 ga qarshi kurashda o'z bilim va tajribalarini safarbar etmoqda. Ya'ni tinchlik sharoitida ham harbiy tibbiyotga ehtiyoj oshib boryapti. Shu bilan birga harbiy tibbiyot tizimida yuqori malakali mutaxassislarni tayyorlashga to'sqinlik qilayotgan bir qancha muammolar saqlanib qolmoqda. Birinchidan, harbiy tibbiyot mutaxassislarining uzluksiz kasbiy tayyorgarligini ta'minlash, ularning malakasini oshirish, ko'nikmalarni zamonaviy talablarga moslashtirishning amaliy tizimi joriy qilinmagan. Ikkinchidan, harbiy tibbiy kadrlarni tayyorlash hamda harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolariga samarali tibbiy yordam ko'rsatilishini tashkil etish tizimiga zamonaviy usul va yondashuvlar tatbiq etilmagan. Uchinchidan, favqulodda holatlar oqibatlarini bartaraf etishda ishtirok etadigan va ushbu yo'nalishda tashkiliy profilaktika ishlarini olib boradigan yuqori malakali harbiy tibbiy mutaxassislarni tayyorlashga alohida e'tibor qaratish talab etilmoqda. Ayni shu muammolarni bartaraf etish va yuqori malakali tibbiy ofitser kadrlar tayyorlash tizimini sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarish, ular uchun uzluksiz bosqichma-bosqich va maqsadli o'qitish tizimini yaratish hamda harbiy tibbiy sohada ta'lim fan va amaliyot uyg'unligini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti harbiy tibbiyot sohasida kadrlarni tayyorlashning sifat jihatidan yangi tizimini tashkil etish chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga imzo chekdi. Qaror bilan Toshkent tibbiyot akademiyasi huzuridagi harbiy tibbiyot fakulteti negizida O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari harbiy tibbiyot akademiyasi tashkil etilmoqda. Ushbu qaror bilan mamlakatimizdagi qurolli kuchlar uchun faoliyat yuritadigan harbiy tibbiy kadrlarni uzluksiz ta'limi, ya'ni bakalavriatda, klinik ordinaturada va magistraturada va oxirgisi doktoranturada ta'lim olib, ilmiy pedagogik kadrlar tayyorlashgacha bo'lgan bosqichini o'z ichiga oladi. Qarorning dolzarbligi va yana o'ziga xos e'tibor jihatlaridan biri shuki, harbiy tibbiyot akademiyasi tarkibida harbiy tibbiyot ilmiy tadqiqotlar, ilmiy tekshirish instituti tashkil qilinyapti. Ilmiy amaliy tadqiqotlar olib borish va hozirgi zamonda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan biologik xavflarga nisbatan doimiy tayyorgarlik darajasini ta'minlab beradigan ilmiy markaz sifatida faoliyat yuritishi harbiy tibbiyot ilmiy tadqiqot instituti vazifasiga yuklangan. Akademiya davlat oliy harbiy ta'lim muassasasi hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tarkibiga kiruvchi vazirliklar va idoralar uchun harbiy tibbiyot sohasida zamonaviy talablarga javob beradigan kadrlarni tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish, tibbiyot sohasida tor mutaxassislarni, ilmiy pedagogik kadrlarni hamda zaxira va rezervdagi tibbiyot xizmati ofitserlarini tayyorlash kabi muhim yo'nalishlar akademiyaning asosiy vazifalari etib belgilanmoqda. Qarorga asosan ta'lim sohasiga xalqaro standartlarga javob beradigan ilg'or pedagogik texnologiyalar, harbiy tibbiyot sohasidagi innovatsion texnologiyalar, yangi o'quv dasturlari hamda o'quv uslubi yondashuvlar joriy etiladi. Shu bilan bir qatorda respublikamizda hamda xorijdagi yetakchi oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlik ishlari, xususan sog'liqni saqlash tizimida harbiy tibbiyotni muammolarini yechimi bo'yicha harbiy pedagogika yo'nalishlari bo'yicha hamkorlik ishlari olib boriladi. Fundamental va amaliy yo'nalishdagi ilmiy tadqiqot ishlari mustaqil izlanuvchilar tomonidan olib boriladi. Qarorga muvofiq 2021-2022 o'quv yilidan boshlab akademiyada tahsil olish uchun nomzodlar O'zbekiston Respublikasi oliy tibbiy ta'lim muassasalari davolash fakultetlarining 5-bosqichini va tibbiy profilaktika fakultetlarining 4-bosqichini tamomlagan
harbiy xizmatga yaroqli bo'lgan talabalar orasidan tanlab olinadi. Akademiyada ta'lim jarayoni ikkita bosqichli tizimda amalga oshirilib, birinchisi bu bakalavriat tizimida amalga oshiriladi. Bunda kursantlarimiz bir yil davomida tayyorlanib, uning yakunida harbiy shifokor mutaxassisligi hamda birlamchi tibbiyot xizmat leytenanti unvoni beriladi. Keyingi bosqichi bu ham bir yil muddatda olib boriladi. Harbiy internaturada mutaxassisliklar bo'yicha jarrohlik kasalliklari, ichki kasalliklar, yuqumli kasalliklar, harbiy epidemiologiya yo'nalishlari bo'yicha mutaxassislar tayyorlanadi. Magistratura yo'nalishida 3 yil davomida tahsil olib boriladi. Bunda ta'lim oluvchilar ta'lim olish bilan bir qatorda ilmiy izlanishlarni ham olib boradi. Magistraturada asosan harbiy tibbiy ta'lim muassasalari uchun ilmiy pedagogik kadrlar tayyorlanishi yo'lga qo'yiladi. Qarorning eng muhim jihatlaridan biri O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vaziriga tibbiy ko'rikdan o'tkazish natijalariga ko'ra dastlabki va harbiy kasbiy saralashni o'tkazmay, shuningdek harbiy xizmatda bo'lishning belgilangan yosh chegarasiga yetganligidan qat'iy nazar, kontrakt bo'yicha harbiy xizmatga olishga hamda ularga katta ofitserlar tarkibi harbiy unvonlarini berishga ruxsat berilmoqda. Harbiy tibbiyot akademiyasining o'qituvchilarini butlash jarayonida hozirgi kunda respublikamizda uzoq vaqtlar davomida faoliyat olib borayotgan va mutaxassisga ega bo'lgan o'qituvchilar bilan ta'minlash ham yo'lga qo'yiladi. Bu yerda ularning yoshidan qat'iy nazar, ularning ilmiy faoliyati va tajribasiga asoslangan holda shartnoma asosida harbiy xizmatga chaqirish orqali budlash ham belgilangan. Bu o'z o'rnida kursantlar hamda tinglovchilarga berilayotgan bilim saviyasini oshirishga erishiladi. Qaror asosida akademiyaning fuqaro tarkibidagi ishchilarga bazaviy lavozim maoshining 50% miqdorida, kontrakt bo'yicha harbiy xizmatchilarga asosiy lavozim maoshining 100% miqdorida oylik ustama to'lanadi. Qaror bilan akademiyada respublikamizdagi yetakchi tibbiy ilmiy markazlar institutlarining pedagogik faoliyat bilan shug'ullanadigan xodimlari uchun har bir o'qitilgan akademik soat uchun bazaviy hisoblash miqdorining 10% miqdorida ustama to'lash ko'zda tutilgan. Bu respublikamizdagi yetakchi tibbiyot sohasidagi mutaxassislarning akademiyada pedagogik faoliyat bilan shug'ullanishga bo'lgan ishtiyoqini oshiradi. Shu bilan birgada ta'lim sifatini oshirishga xizmat qiladi. Qarorda O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi, Sog'liqni saqlash vazirligi, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi, Innovatsion rivojlanish vazirligi hamda boshqa manfaatdor vazirliklar va idoralarga tegishli bir qator vazifalar belgilab berilgan. 2021 va 2022 o'quv yili boshlangunga qadar Harbiy tibbiyot akademiyasini o'qituvchilar bilan butlash tanlov asosida amalga oshiriladi va barcha o'qituvchilar lavozimlari va vakant lavozimlar ushbu tanlov asosida butlanadi. O'qituvchilarni jalb qilish borasida respublikamizda joylashgan barcha tibbiyot muassasalaridan, shu bilan bir qatorda chet el harbiy tibbiy akademiyalari, harbiy tibbiyot institutlaridan o'qituvchilarni jalb qilish ishlari olib boriladi. Ushbu qaror bilan Harbiy tibbiyot akademiyasida faoliyat olib borayotgan o'qituvchilarning respublikamiz barcha tibbiyot institutlarida, tibbiy klinikalarda, shu bilan bir qatorda chet el harbiy tibbiyot akademiyalari va institutlarida malaka oshirishlari yo'lga qo'yiladi. Shu bilan bir qatorda chet el mutaxassislarining O'zbekiston Qurolli kuchlari harbiy tibbiyot akademiyasida kelib, ularni dars berishlari yo'lga qo'yiladi. Ushbu qaror talablarining bajarilishi natijasida mamlakatimiz harbiy tibbiyot sohasida mehnat qilayotgan xodimlarning moddiy manfaatdorligi oshadi. Harbiy tibbiyot sohasidagi ilmiy faoliyat ishlarining samaradorligi ta'minlanadi. Sohadagi kadrlarga bo'lgan talab yetuk mutaxassislar hisobiga qoplanadi. Asosiysi, yoshlarning bu kasbga bo'lgan qiziqishi oshadi va mamlakatimizning mudofaa salohiyati yanada yuksaladi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Isroil parlamenti Knesset bilan hamkorlik bo'yicha parlamentlar aro do'stlik guruhining onlayn uchrashuvi bo'lib o'tdi. Muloqotda mamlakatimiz hamda Isroil davlatining diplomatik vakolatxonalari rahbarlari ishtirok etdilar.
So'nggilarda O'zbekiston va Isroil o'rtasidagi ko'p tomonlama aloqalar, xususan turli vazirlik va idoralar, ishbilarmon va ilmiy akademik doiralar hamkorligi sezilarli darajada jonlanib, doimiylik kasb etib bormoqda. Ikki mamlakat parlamentlari vakillarining onlayn uchrashuvida o'zaro manfaatli savdo, iqtisodiy, siyosiy, huquqiy va madaniy gumanitar aloqalarni mustahkamlashga erishilgan natijalar yuzasidan fikr-mulohaza almashildi. Muzokarada barcha sohalarda o'zaro hamkorlikni yanada kengaytirish, xalqaro shartnomalarni ratifikatsiya qilinishida parlamentlararo aloqalarni yanada chuqurlashtirish muhimligi qayd etildi. O'zaro hamkorlikda amalga oshiradigan juda ko'p huquqiy aktlar mavjud. Xususan turli tarmoqlarga innovatsiyalarni tatbiq etish, qishloq xo'jaligi, irrigatsiya va suv inshootlarini tozalash kabi sohalardagi masalalarni parlamentlararo do'stlik guruhlari orqali ko'tarib chiqishimiz mumkin. O'zaro tajriba almashish doirasida ikki tomonlama hamkorlik istiqboliga daxldor har qanday sheriklikka tayyormiz. Mamlakatlarimiz o'rtasida ko'p tomonlama munosabatlarni mustahkamlashda yangi bosqichda hal qiladigan ishlarimiz ko'p. Tomonlar ikki mamlakat o'rtasida sheriklik munosabatlarini suv xo'jaligi, agrosanoat, axborot texnologiyalari, tadbirkorlik sohasida innovatsion startaplar va boshqa yo'nalishlarda manfaatli hamkorlikni mustahkamlash bo'yicha umumiy fikrga keldilar. Isroil davlati startaplar bo'yicha dunyoda birinchi beshlikka, ya'ni top 5 ga kiradigan davlatlar ro'yxatida turadi. Albatta, bir-birimizga o'rganadigan va bir-birimiz bilan hamkorlik qiladigan sohalar juda ko'p. Xususan o'sha Isroil parlamentining a'zolari yalpi ichki mahsulotda xizmatlar sohasini oshirish bo'yicha ham qator bir takliflarni ilgari surishdi. Kelajakda ham albatta bu Isroil uchun ham, O'zbekiston uchun ham bir har tomonlama hamkorlikning natijasi ijobiy bo'ladi deb hisoblaymiz. Onlayn uchrashuv davomida dunyoda kechayotgan koronavirus bilan bog'liq vaziyat hamda ushbu global tahdidga qarshi kurashish bo'yicha O'zbekiston va Isroilda ko'rilayotgan choralarga ham to'xtalib o'tildi. Pandemiyaga qarshi kurashishda parlament a'zolarining roli muhimligi alohida e'tirof etildi. Davom etamiz. Eksport va investitsiyalarni rivojlantirish masalalari bo'yicha hukumat komissiyasi tomonidan hududlarning investitsiya, sanoat va eksport salohiyati o'rganilib, yuqori iqtisodiy samaraga ega yangi investitsiya loyihalari to'plamini shakllantirish bo'yicha takliflar ishlab chiqilmoqda. Ushbu jarayonlarda tadbirkorlik subyektlarining muammolari hal etilib, amaliy ko'mak berish choralari ko'rildi. Jumladan, sanoat korxonalarini rivojlantirish, yer va mulkiy masalalarni hal etishga ko'maklashish, import tovarlarini mahalliylashtirish, klasterlarni tashkil etish masalalariga alohida e'tibor qaratilgan. Birgina Qashqadaryo viloyatida 399 ta sanoat korxonasining faoliyati tahlil qilindi. Joriy yilda 1 trillion so'm mablag' evaziga 552 ta hududiy investitsiya loyihalari hayotga joriy etildi. Qariyb 2,5 mingga yaqin ish o'rinlari yaratildi. Qarshi shahridagi mukammal temir-beton qurilish servis mas'uliyati cheklangan jamiyati shu vaqtga qadar temir-beton ustunlar, plita, beton ariqlar va boshqa qurilish mahsulotlari ishlab chiqarish bilan shug'ullangan bo'lsa, endilikda yana bir faoliyat turi yo'lga qo'yildi. 195 ming AQSh dollari miqdordagi bank kreditidan foydalanib, Xitoy davlatidan suvni filtrlash va qadoqlash texnologiyasi olib kelindi. Yangi sex ishga tushishi munosabati bilan 15 ta ish o'rni yaratildi. Suv uskunalarimiz eng yuqori darajada suvni filtrlab beradi. Suv tarkibidagi kerak bo'lgan moddalar saqlab qolingan holatda ortiqcha tuz va keraksiz moddalarni olib tashlaymiz va suvni qadoqlaymiz. Hozirgi kunda yarim litrli, 1 litrli, 1,5 litrli, 15 litr, 10 litr va 19 litrli suv qadoqlab ishlab chiqarmoqdamiz. Eksport va investitsiyalarni rivojlantirish masalalari bo'yicha Hukumat komissiyasi tomonidan viloyatning investitsiya, sanoat va eksport salohiyatini o'rganish jarayonida 399 ta sanoat korxonasining faoliyati tahlil qilindi. Qarshi shahridagi Premium Capital Group mas'uliyati cheklangan jamiyati maxsus oyoq kiyimlar tayyorlab beradi. Ayni paytda bu yerda yiliga 200 ming juft turli poyabzal mahsulotlari ishlab chiqarilmoqda. Oyoq kiyim har bir detalini sifatli chiroyli qilib chiqarishga harakat qilamiz. Asosan bizlar charm mahsulotidan poyabzal ishlab chiqaramiz. Har bir detalga e'tibor bilan sifatli chiqishiga harakat qilamiz. 2018 yilda korxona faoliyatini kengaytirish maqsadida qo'shma korxona tashkil etildi. Yangi korxona uchun Qarshi shahridagi sanoat zonasida bo'sh turgan bino nol qiymatda berildi. Ayni paytda zamonaviy uskunalarni o'rnatish ishlari amalga oshirilmoqda. Hukumatimiz tomonidan biz tadbirkorlarga juda katta imkoniyat yaratib berilgan. Shu yaratilgan imkoniyatlardan samarali foydalanishga harakat qilyapmiz. Jahon taraqqiyot banki fondidan
bizga 3 million dollar miqdorda limit ajratilib, shundan hozirgi kunda 2 million dollarga yaqin 3.7% kredit olib, Germaniya, Italiya, Avstriya davlatlarini uskunalarini olib kelib, mana o'rnatilish ishlari bajarilmoqda. Bu loyihamizning birinchi bosqichi. Ikkinchi bosqichida yana bank tomonidan 2 million dollar kredit olinadi. 22 yil oxiriga borib jami 2000 ta ish o'rni yaratiladi. O'rnatilayotgan texnologiyaning afzallik tomonlari ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarimizning sifatini yuqori darajada ko'tarib, sifatli chiqarishga imkon beradi. Ikkinchidan ishchilarning ishini tejashga va tezroq ishlab ko'proq son chiqarishiga imkoniyat yaratib beradi. Bu uskunalarning hammasi avtomatlashtirilgan, maxsus konverter lentalar o'rnatilgan. Har bir ishchini o'zini oldiga, qo'ligacha yetkazib beradi. Yangi korxonada yiliga 500 ming juft har xil turdagi Yevropa standarti talablarga javob beradigan eksportbop poyabzallar ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Mahsulotning 80% eksportga yo'naltiriladi. Ushbu yangi ishlab chiqarish subyekti ishga tushishi bilan 520 nafar ehtiyojmand oilalar vakillari va xotin-qizlarning bandligi ta'minlanadi. Axborot dasturi davom etadi. O'zbekiston korxonalari va Pietro Fiorentini kompaniyasi o'rtasidagi hamkorlik istiqbollari. Mamlakatimizning Italiyadagi elchisi ishtirokida Arkunyano shahrida bo'lib o'tgan muloqotlarda ushbu masala bosh mavzu bo'ldi. Italiyaning sanoatlashgan ushbu shahridagi uchrashuvda yetakchi hisoblangan kompaniya ijrochi raisi Cristiano Nardi tabiiy gazni tashish, tarqatish va ishlatish jarayonlari bo'yicha ma'lumot berdi. Unga ko'ra, Pietro Fiorentini o'z faoliyati davomida dastlab ichki bozorga e'tibor qaratgan bo'lsa, hozirda ishlab chiqaradigan mahsulotlar turini kengaytirib, mamlakatda yetakchi o'rinni egallagan holda o'z biznesini xalqaro bozorlarga olib chiqdi va bugungi kunda mahsulotini 100 dan ortiq mamlakatlarga yetkazib bermoqda. Muloqotda asosiy e'tibor gaz tarmoqlarini yanada samarali va boshqarishni osonlashtiradigan yangi tendensiyalar ishlab chiqarishga, datchiklardan foydalangan holda raqamlashtirishga qaratildi. Elchi korxonada ishlab chiqarayotgan mahsulotlar bilan tanishar ekan, kompaniya rahbari tabiiy gaz zaxiralariga boy va keng iste'molchilar tarmog'iga ega O'zbekiston uchun ushbu uskunalar zarur bo'lishi mumkin deya ta'kidladi. Pietro Fiorentini 2019 yildan buyon yurtimiz kompaniyalari bilan umumiy qiymati 650 million dollar bo'lgan avtomatik tijorat gazni hisobga olish tizimini joriy etish va zamonaviy o'lchash moslamalarini o'rnatish bo'yicha yirik investitsiya loyihasini amalga oshirishda hamkorlik qilmoqda. Ta'kidlanganidek, loyiha masofadan turib boshqarish mumkin bo'lgan yangi 3,5 million dona aqlli hisoblagichni almashtirishni ko'zda tutgan. O'zbekiston va Italiya tomonlarining sa'y-harakati tufayli ilk hisoblagich Toshkentdagi korxonada ishlab chiqarildi. Cristiano Nardi so'zlariga ko'ra, O'zbekiston sohada yangi infratuzilma bilan jihozlanib, gaz hisoblagichlarining innovatsion tarmog'iga ega bo'lmoqda. Bo'yicha ko'plab yangi ish o'rinlarini yaratadi. Uzoq muddatli hamkorlik uchun ilk qadam muvaffaqiyatli boshlanganidan minnatdorman. Mahsulot xalqaro standartlarga javob berar ekan, albatta ichki bozor ta'minlangandan so'ng boshqa mamlakatlarga eksport qilish ham mumkin, dedi kompaniya rahbari. Hamda neft gaz sohasida yangi loyihalar ishlab chiqish O'zbekiston Italiya o'rtasidagi iqtisodiy munosabatlarni mustahkamlashga tayyorligini bildirdi. Farg'onada davlat boshqaruvi idoralarining xalq ichiga kirib borishi, barcha darajadagi mutasaddilarning aholi dardini eshitishi bilan bog'liq jarayonlar davom etmoqda. Tumanlar aholisi bilan bo'lib o'tgan muloqotlarda har bir masala va muammo muhokama qilinib, ularning aksariyati qonunchilik talablari asosida hal etilmoqda. Qolganlarning yechimi bo'yicha tadbirlar belgilanib, ijrosi nazoratga olindi. Oltariq va Quva tumanlaridagi ommaviy qabullar ham amaliy ishlar bilan davom ettirildi. Murojaatlar sinchiklab o'rganildi. Rahbarlar mahallama-mahalla, obyektma-obyekt yurib, aholi muammolariga yechim izladi. Fikrimizni aniq misollar bilan davom ettiramiz. Oltariqning Povilg'on mahallasi aholisi internet sifati pastligidan shikoyat qildi. Mazkur mahallada 3000 dan ziyod aholi istiqomat qiladi. Ularning 3dan 1 qismi umumta'lim maktablari o'quvchilari va oliy ta'lim muassasalari talabalaridan iborat. Ko'plab o'quvchilar va barcha talabalar
talabalar onlayn shaklda ta'lim olayotgani esa Qovulg'ondagi internet muammosini hech kechiktirmasdan hal qilishni taqozo etdi. Shu bois ham axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi mas'ullari zudlik bilan ishga kirishdi. Yangi aloqa kabellari tortilib, Qovulg'on mahallasida O'zTelekom va O'zMobile aloqa operatorlarining 4G internet tarmog'i yoqildi. Umuman, Oltariq va Quva tumanlaridagi muloqotlar natijasida aynan shu masaladagi 29 ta murojaat asosida 25,5 kilometr masofadagi kabel tortilib, minglab insonlar internet tarmog'iga ulab berildi. Xalq ta'limi vaziri o'rinbosari esa Oltariq tumanidagi 29-chi sonli umumta'lim maktabiga borib, ta'lim tizimi bilan bog'liq muammolarni o'rgandi. Muloqotlardan so'ng mazkur maktab o'quvchilariga 14 ta kompyuter jamlanmasi, sport anjomlari va badiiy adabiyotlar yetkazib berildi. Bundan tashqari, Oltariq va Quva tumanlaridagi qabullardagi murojaatlar tahlilidan so'ng 2 ta ta'mirtalab maktab 2021-2022 yillardagi investitsiya dasturlari asosida kapital ta'mirlab beriladigan bo'ldi. 5 nafar murojaatchi xalq ta'limi tizimida ish boshladi. Har ikki tumandagi qabullar asosida ichki yo'llar asfaltlandi. Qariyb 4 kilometr tuproq ko'chalar tosh yo'lga aylantirildi. 5 kilometr yo'l joriy ta'mirlandi. Xususan Oltariqning Fayzobod mahallasidagi asosiy yo'lning bir qismini asfalt qilish masalasi bir necha yillardan beri kun tartibida turardi. Tumandagi muloqotlar davomida bu muammoga yechim topilib, ko'chani asfaltlash ishlari jadallashib ketdi. Tumanning Sertut mahallasidagi yo'llarda ham yomg'ir sochinli kunlarda harakatlanish noqulay edi. Ommaviy qabuldagi murojaatdan so'ng changu loy yo'lni shag'allashtirishga kirishildi. Shu kuni Quva tumanining Turk mahalla fuqarolar yig'inidagi ko'chalarning ham aynan shunday muammosi hal qilindi. Yog'ingarchilik kunlardagi loygarchilik bo'lmasligi uchun bu yo'llarga ham tosh shag'al to'shab berildi. Quva tumanidagi Shahmat mahallasidagi muammolar o'rganilganda aholining asosiy e'tirozi elektr tarmoqlari bilan bog'liq bo'ldi. Mahallada yangi transformator o'rnatilib, 2 kilometrdan ziyod elektr tarmoqlarini tortish, eskirgan beton ustunlarni almashtirish ishlari boshlanib ketdi. Umuman, Oltariq va Quva tumanlarida muloqotlar yakunida 8 ta transformator o'rnatish, 17 kilometrdan ziyod yangi elektr tarmoqlarini tortish, 260 dona simyog'ochlarni beton ustunlarga almashtirish ishlariga kirishildi. Hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati mas'ullariga murojaatlardan so'ng Oltariq va Quva tumanlaridagi 120 ta xonadonning tabiiy gaz ta'minoti yaxshilandi. Bitta nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti tabiiy gaz tarmog'iga ulandi. 1000dan ziyod xonadonlarga 20 tonna suyultirilgan gaz yetkazib berildi. Kadastr agentligi vakillari esa ikki tuman aholisining murojaatlari asosida ijtimoiy himoyaga muhtoj 8 nafar fuqaroning uy-joy kadastr hujjatlarini joyida rasmiylashtirib berdi. 5 ta murojaat bo'yicha yer uchastkalari auksionga chiqarildi. 4 ta holatda fermer xo'jaligi tashkil qilish, 11 ta murojaat bo'yicha obyektlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish masalasi hal qilindi. Sog'liqni saqlash vazirligi mas'ullariga murojaatlardan so'ng xuddi shu hududlardagi ijtimoiy himoyaga muhtoj 26 nafar xasta insonga davolanish uchun order berildi. Shundan 6 nafar og'ir ahvoldagi bemorda respublika ixtisoslashtirilgan tibbiyot markazlarida bepul jarrohlik amaliyoti o'tkaziladigan bo'ldi. Bundan tashqari yuqumli kasalliklar shifoxonasiga 40 dona kislorod balloni va 3 dona kislorod konsentratori yetkazib berildi. Oltariq hamda Quva tumanlaridagi ommaviy qabullarda 921 nafar murojaatchining 932 ta masalasi ko'rib chiqildi. 539 ta murojaat joyida hal qilindi. Qariyb 100 ta murojaat egasiga tushuntirish berilgan bo'lsa, 294 ta murojaat ijroga qabul qilindi. Oliy sud raisi o'rinbosariga murojaatlardan keyin jinoyat ishlari bo'yicha Oltariq va Quva tumanlari sudlari tomonidan tashkil etilgan sayyor sud majlislari davomida 18 nafar mahkum jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shart ozod etildi. Ommaviy qabullar yakunida vazirliklar, qo'mitalar, idoralar va sektorlar rahbarlari bilan birga murojaatlar hududlar hamda sohalar kesimida tahlil qilindi. Har bir masala bo'yicha aniq muddat va mas'ullar belgilandi. Bu borada respublikadan kelgan mas'ullar va sektorlar rahbarlariga shaxsiy javobgarlik yuklanib, qat'iy nazoratga olindi. Davom etamiz. Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va ichki bozorda narx-navo barqarorligini saqlash. Bu borada zudlik bilan amalga oshirilishi lozim bo'lgan bir qator vazifalar ko'zda tutilgan. Aynan mana shunga muvofiq Samarqand va Surxondaryo viloyatlarida ham kuz, qish va bahor faslida aholini asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan kafolatli ta'minlash, narxlar asossiz o'sib ketishining oldini olish va mahsulotlarni uzluksiz yetkazib berish bo'yicha aniq hisob-kitobga asoslangan chora-tadbirlar belgilab olindi.
Oliy Majlis Senati a'zolari, mahalliy kengash deputatlari, ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirokida o'tkazilgan xalq deputatlari Samarqand viloyat kengashining navbatdagi sessiyasida 2020 yil yakuni va 2021 yil may oyigacha oziq-ovqat xavfsizligini va ichki bozorda narx-navo barqarorligini ta'minlash chora-tadbirlari muhokama qilindi. Ta'kidlanganidek, viloyatda kelgusi yil may oyiga qadar aholini asosiy 9 turdagi mahsulotlar bilan ta'minlash bo'yicha aniq chora-tadbirlar belgilab olinib, 76 ming tonna mahsulot jamg'arish rejalashtirilgan. Hozirga qadar esa 21 ming tonna mahsulot jamg'arilgan. Mahsulot xarid qilish uchun esa hududiy tayyorlov korxonalariga bugunga qadar 10 milliard so'm mablag' ajratilgan. Bundan tashqari dehqon bozorlarida 20 ta arzonlashtirilgan ijtimoiy rastalar tashkil etildi. 39 ta tayyorlov xarid korxonalari tashkil qilinib, ular tomonidan 5 ming tonnadan ortiq mahsulot zaxira qilindi. Samarqand shahrining Sartepa Qorasuv massivlarida esa yengil konstruksiyali yashil do'konlar tashkil qilinmoqda. Shuningdek, Samarqand shahrida tashkil qilingan tabiat saxovati yarmarkasi doirasida daladan bozorga tamoyilga ko'ra 298 tonna kartoshka, 160 tonna piyoz, 101 tonna sabzi, 160 tonna meva-sabzavot, 50 tonnaga yaqin go'sht va go'sht mahsulotlari, 50 tonnadan ortiq yog' va 6 tonna un mahsulotlari arzonlashtirilgan narxlarda aholiga sotildi. Hisob kitoblarga ko'ra, 2021 yilning may oyiga qadar viloyat aholisining kartoshkaga 84 ming tonna, go'shtga 73 ming tonna, guruchga 19 ming tonna, un mahsulotlariga 150 ming tonna, shakarga 21 ming tonna, o'simlik yog'iga 18 ming tonna va tuxumga 403 million dona ehtiyoji mavjud. Fermerlar va boshqa qishloq xo'jaligi korxonalarimiz tomonidan joriy yilda yetishtirilgan kartoshka, sabzi, piyoz, tuxum, bug'doy mahsulotlari hisobiga ushbu ehtiyojni to'liq qoplaymiz. Sessiyada oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va ichki bozorda narx-navo barqarorligini saqlash, mahsulot ishlab chiqarish hajmini ko'paytirish masalalari yuzasidan viloyat sektor rahbarlarining axboroti va deputatlarning fikrlari tinglandi. Sessiyada muhokama qilingan barcha masalalar bo'yicha tegishli qarorlar qabul qilindi. Viloyatda ko'rilgan chora-tadbirlarni raqamlarda izohlasak, o'tgan 3 yil davomida chorvachilik bilan shug'ullanuvchi 153 ta tadbirkorlarga 237 milliard so'mlik va parrandachilik yo'nalishidagi 41 ta tadbirkorlarga 322 milliard so'mlik kredit mablag'lari ajratildi. Natijada zotli chorva mollari soni 27.4 ming boshga va paranda soni esa 1.5 million boshga ko'payishiga erishildi. Bu voha ahlining go'sht va tuxum mahsulotiga bo'lgan talabini 100% qondirish imkonini bermoqda. Viloyat hokimining hisobotida ta'kidlanganidek, bundan tashqari aholining kartoshka, guruch, piyoz va baliq mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirish maqsadida aniq vazifalarga kirishilgan. Aholini kartoshkaga bo'lgan ehtiyoji 84 ming tonnani tashkil etib, shundan 71 ming tonnasi mahalliy, 12 ming tonnasi import mahsulotlar hisobidan qoplanadi. Guruchga bo'lgan ehtiyoj 12 ming 700 tonnani tashkil etib, ushbu ehtiyojni 71% o'z imkoniyatlarimizdan qoplanadi. 29% bu Qoraqalpog'iston va Xorazmdan 10 ta tadbirkorlik subyekti bilan shartnoma imzolangan. Barchamizga ma'lumki, shakar va o'simlik yog'iga bo'lgan ehtiyojni mahalliy mahsulotlar hisobidan to'liq qondirish imkoniyatimiz yo'q. Shu sababli ularni import qilish bo'yicha ishlarni boshlab yubordik. Sessiyada shuningdek, bozor rastalarida mahsulotlarning uzluksizligini ta'minlashga qodir tadbirkorlik subyektlariga beriladigan imtiyozlar tartib taomillari xususida ham ma'lumotlar berildi va ishlab chiqarilgan reja tanishtirildi. Xalq deputatlari viloyat kengashining 14-chi sessiyasida kun tartibidan o'rin olgan. Xalq deputatlari Surxondaryo viloyati kengashining doimiy komissiyalari tarkibiga o'zgartirish kiritish, viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'ining tibbiyot muassasalari faoliyati samaradorligini oshirish yuzasidan hisoboti, viloyat adliya boshqarmasi tomonidan amalga oshirilgan huquqiy targ'ibot va ma'naviy ma'rifiy ishlar, viloyat moliya bosh boshqarmasi boshlig'ining mahalliy budjet parametrlarining 3-chi chorak yakuni bo'yicha ijrosi yuzasidan hisoboti to'g'risidagi masalalar ko'rib chiqildi. Siz Xabar dasturi bilan tanishyapsiz. O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi siyosiy kengashining navbatdan tashqari 5-plenumi bo'lib o'tdi. Unda tashkiliy masala ham ko'rib chiqildi.
Adolat Sotsial Demokratik Partiyasi joriy yilning 9 oy mobaynida o'z oldiga qo'ygan maqsad va vazifalarini qay darajada bajara oldi? Istiqboldagi rejalar qanday? Hayotga tatbiq etilishi ko'zlangan 10 ta loyihaning amalga oshishi qanday kechdi? Plenumda berilgan ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan 9 oy mobaynida muammo bilan yuzma-yuz loyihasi doirasida barcha deputatlik korpuslari va partiya faollari har haftaning chorshanba kunlari muntazam ravishda xalq bilan yuzma-yuz muloqotlar tashkil etgan. Plenumda murojaatchilarga huquqiy maslahatlar berish, bir oyda bir ish o'rni loyihasi doirasida yoshlarni ish bilan ta'minlash, ehtiyojmand oilalarni qo'llab-quvvatlash kabi qator yo'nalishlarda amalga oshirilgan ishlarga to'xtalib o'tildi. Endi kun tartibidagi asosiy masala. Adolat Sotsial Demokratik Partiyasi rahbari Narimon Umarov boshqa ishga o'tganligi munosabati bilan Adolat Sotsial Demokratik Partiyasi siyosiy kengashi raisi lavozimiga O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi vitse-prezidenti Abduhalimov Bahrom Abdurahimovich saylandi. Bundan tashqari partiya siyosiy kengashining tashkiliy partiyaviy ishlar bo'yicha o'rinbosari lavozimiga ko'rsatilgan nomzod ham bir ovozdan ma'qullandi. So'zga chiqqanlar partiya faoliyatida sezilarli o'zgarishlar yuz bergani, o'tgan davr mobaynida bo'lib o'tgan saylovlarda munosib ishtirok etgani, kelgusida mazkur ishlarni yanada faollashtirish zarurligi qayd etildi. Plenum yakunida partiyaning istiqboldagi rejalari va ularni amalga oshirish choralari belgilab olindi. Davom etamiz. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligida Koreya xalqaro hamkorlik agentligining O'zbekistondagi ofisi vakillari bilan onlayn uchrashuv o'tkazildi. Unda tomonlar hamkorligida yaratilgan Sirdaryo viloyatidagi aholining zaif qatlamini qo'llab-quvvatlash dasturi loyihasini amalga oshirish bo'yicha memorandum imzolandi. Shu yilning so'ngiga qadar Sirdaryo viloyatining Oqoltin, Sardoba va Mirzobod tumanlari aholisini kasb-hunarga o'rgatish bo'yicha ikki yo'nalishda 3 ta yangi markaz tashkil etilishi rejalashtirilgan. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi hamda Koreya xalqaro hamkorlik agentligining O'zbekistondagi ofisi vakillari ushbu istiqbolli loyihani muvaffaqiyatli tashkil etish bo'yicha o'zaro fikr almashishdi. Mazkur tumanlardagi aholi yaqin kunlarda ko'p qavatli ko'rkam binolarga ko'chib o'tishdi. Endilikda ular mana shunday binolarda yashash bilan birga kompyuter savodxonligi va pazandachilik bo'yicha ham bilimlari, ko'nikmalarini oshirishga, yangi bilimlarga ega bo'lishga imkon yaratildi. Bundan tashqari biz o'sha hududdagi mahalla aholisi, nodavlat notijorat tashkilotlarida ishlovchi ijtimoiy xodimlarning kasbiy malakalarini oshirish bo'yicha ham ishlar olib boramiz. Kelgusida ana shu xodimlar aholining ijtimoiy muammolarini o'rganish bilan hududlarda shug'ullanadi. Mazkur loyiha uchun Koreya xalqaro hamkorlik agentligi tomonidan Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligiga 500 ming AQSh dollari miqdoridagi grant mablag'lari ajratilmoqda. Aytildiki, kasb-hunarga o'qitish maskanlarida eng avvalo ehtiyojmand aholining muammolari o'rganiladi. Ularga malakali mutaxassis va psixologlar orqali manzilli bepul yordam ko'rsatiladi. O'quv kurslarida texnogen ofatdan zarar ko'rgan 300 nafar aholi kompyuter dasturlari va pazandachilik bo'yicha zarur ko'nikmalarga ega bo'ladi. Bu loyihani Janubiy Koreya bilan serqirra hamkorlikning yana bir yangi ko'rinishi deyish mumkin. O'zbekiston va Janubiy Koreya vaqt sinovdan o'tgan ishonchli strategik sherik. Oliy darajadagi muloqotlar va mushtarak intilishlar samarasida mamlakatlarimiz hamkorligi barcha yo'nalishlarda izchil rivojlanib bormoqda. O'zbek-koreys xalqlarining dunyoqarashi va urf-odatlari, hayot tarzi o'xshash. Biz ko'plab istiqbolli loyihalar bo'yicha hamkorlik qilib kelyapmiz. Sirdaryo viloyatidagi aholining zaif qatlamini qo'llab-quvvatlash loyihasi esa o'z vaqtida ishlab chiqilib, hayotga tatbiq etilayotgan eng to'g'ri tashabbus deb o'ylayman. Aholiga gumanitar yordam ko'rsatish bugungi pandemiya sharoitida ayniqsa juda muhim. Yig'ilish so'ngida Sirdaryo viloyatidagi aholining zaif qatlamini qo'llab-quvvatlash dasturi loyihasini amalga oshirish bo'yicha memorandum imzolandi. Ulkan yangilanishlar ichida yashayotgan va yashnayotgan Mo'ynoq. Davlatimiz rahbari hududni kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha qator vazifalarni belgilab, tuman kelajagi uchun yuqori malakali kadrlarni tayyorlash, maktabgacha ta'lim muassasalari faoliyatini to'g'ri tashkil etish, bolalarni bu maskanlarda qamrab olish darajasini keskin ko'tarish masalasi ham kun tartibiga qo'yilgan edi. Mazkur vazifalar ijrosini ta'minlashni o'z zimmasiga olgan Bosh prokuratura amaliy sa'y-harakati bilan Mo'ynoqda yana bir yangi maktabgacha ta'lim tashkiloti o'z faoliyatini boshladi. Yangi
Ilgari tumanda bolalar bog'chasi bor yo'g'i 5 ta bo'lgan bo'lsa, endilikda ular soni 20 dan oshdi. E'tiborlisi ularning barchasi zamonaviy barcha qulayliklarga ega. Bolalarcha beg'ubor muhit, milliy dizayn va mehribon tarbiyachilar. Albatta, bolajonlar uchun ko'p narsa kerak emas. Ularga ozgina e'tibor, mehr va sharoit bo'lsa kifoya. Tuman markazidan 70 km uzoqda joylashgan Hakimota ovul fuqarolar yig'indagi mana bu Do'stlik qishlog'ida o'z faoliyatini boshlagan yangi maktabgacha ta'lim muassasasini nafaqat bolajonlar, balki butun ovul ahli orziqib kutgani bo'lgan. Rayonimiz yerda bolalarni maktabgacha bilimlendiruv mehmonlarini qamtib olish bo'yicha eng past darajadagi rayonlardan biri hisoblanadi bundan. Endi bizning prezidentimizning farmoni, odam hukumat qarorlari chiqqandan keyin birdan tez darajada patnan osa maktabgacha bilimlendiruv mehmonlarini salib beruv tez patnan rivojlanib atibdi. O'tgan yili bizning ovulimizda bosh prokurorning o'zi kelib, men ovul xalqiga o'tinish qilgan edi. Bizning ovulimizda da bir bog'cha bo'lsa, bog'cha bir bo'lgan yo'q. Degan o'tinishlarni soni bosh prokurorning inisiativasi bilan o'sha hamilik bilan 6 oyning ichida o'shunda adolat atdi bola bog'chamiz. Imoratning rasmiy ochilish marosimidan so'ng mehmonlar bolalar bog'chasining ichki imkoniyatlari bilan yaqindan tanishdi. Ikki qavatli yangi inshoot 75 nafar bolani o'z bag'riga oladi. Ne bugun ovulimizda ulkan bayram. Taza bog'cha ochilib jatir. Ovulimizda jumissiz qiz-kelinchaklar jumisda bo'ldi. Bog'cha jumisga kirib, bir balam, bir qizim bor, akelib bog'chaga qatti quvonishdi, ovulimizning odamlari da quvonib jatir, hamma sharoitlar yaratilgan. Loyiha qiymati 4.6 milliard so'm bo'lgan ushbu maktabgacha ta'lim tashkilotining ochilishi bilan bu yerdagi 28 nafar xotin-qizning ham bandligi ta'minlandi. Bu degani shuncha oilaga doimiy daromad va baraka kiradi. Ro'zg'ori but xonadoni tinch va xotirjam. Қазіргі күнде біздер өз бақшамызға 75 баланы қамтып алдық. Ауылымызда бала бақша жасы балалары 130 баладан ібарат еді. Мектепке шекен бүлімінен дұрш өлкемізде тәлім тәрбе алуында балаларға барлық қолайлықлар жаратылған. Дөгереклер бар, тәрбе шағынан барлық қолайлыққа ие инвентарлар, видеокамералар, телевизор, аппаратуралар бәрі тәмеленген. Сабақлықлар өтуінде, тәлім-тәрбе алуында барлық шарайлар жаратылып берілді. 29 адам жұмыспенен тәмеленді, соның ішінде хайыл қызлар саны 26-ның қаплайды. Yangi bog'cha to'liq karantin qoidalariga muvofiq ish boshlayapti. Endi bir zamonlar bog'chani orzu qilgan ovul odamlarining farzandlari va nabiralari bu ta'lim maskaniga keladi. Ilk saboqlarni oladi. Tarbiyachilar ham bolalarga bor bilim va mahoratini, mehrini qo'shib, mashg'ulotlar o'tadi. Axborot 24 informatsion dasturi davom etadi. Kuz-qish mavsumi dasturimizda doim muhim tahlilga aylangan. Iqtisodiyot tarmoqlari, uy-joy fondi va ijtimoiy soha muassasalarining Toshkent shahridagi holati barcha tumanlarda, sektorlar kesimida obdon o'rganildi. Gapning ochig'i, muammolarni hal qilish borasida ma'lum bir vaqt qo'shimcha kuch ham berildi. Endi juda tezlik bilan g'alvir suvdan ko'tarilyapti. Aholining asosiy shikoyatlari qay darajada bartaraf etildi? Mirzo Ulug'bek tumanidagi o'rganishlar navbatdagi lavhamizning asosiy mavzusidir. Mirzo Ulug'bek tumanida ham respublika ishchi guruhi o'rganishlari davomida aniqlangan muammolar bosqichma-bosqich yechim topmoqda. 3-sektor hududidan o'tgan Mustaqillik shoh ko'chasi atrofi, ayniqsa piyodalar yo'laklari ancha ta'mirtalab holatga kelib qolgan edi. O'rganishlardan so'ng bu manzilda ham amaliy ishlar boshlab yuborildi. Yo'lning ikki tomonida 1200 metr masofada piyodalar, velosipedda yuruvchilar hamda ko'zi ojizlar uchun maxsus yo'laklar bunyod etilayapti. Shuningdek, yomg'ir suvlari oqadigan drenaj tizimi yangilash hamda ko'cha atrofida obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. 1-sektor hududidan oqib o'tuvchi Qorasuv kanalining 8.1 kilometri shu tumanga to'g'ri keladi. Biroq Chimyon va Katta Qorasuv mahallalarining shu kanal bo'yidagi hududi yillar davomida qarovsiz edi.
kanal suvi chiqindilar va suv o'tlari bilan qoplagan yetmagandek, xonadonlardan chiqadigan chiqindilar ham kanalga oqizilardi. Hozirda kanalning 2300 metr qismida katta ko'lamli obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Kanal bo'yidagi noqonuniy qurilmalar buzib tashlanib, suv chiqindilaridan tozalandi. Aholi sayr qilish uchun piyodalar yo'lakchalari qurilgan bo'lib, kanal atroflariga muhofaza panjaralari o'rnatilmoqda. Bu maskanda shahrimiz aholisining dam olishi uchun qulay sharoitlar yaratilmoqda. Shu sektordagi yangi Avayxon mahalla fuqarolar yig'ini, Avayxon ko'chasidan o'tgan sovuq suv quvurlari eskirib qolgan edi. O'rganishlar besamar ketmadi. 800 metr masofadagi quvurlar to'liq yangisiga almashtirilmoqda. Eng muhimi, bu ishlar yakuniga yetgach, ikki mahallaning 2500 nafar aholisiga sovuq suv uzluksiz yetkazib beriladi. Qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari davomida Favqulodda vaziyatlar vazirligi Mirzo Ulug'bek tumani bo'limi xodimlari tomonidan hududlardagi gidrantlar tekshirib chiqilmoqda. Shuningdek, gidrant o'rnini ko'rsatuvchi maxsus belgilar o'rnatilyapti. 4-chi sektor Sayram mahalla fuqarolar yig'ini Ravnaq ko'chasidagi gidrant ham nosoz holatga kelib qolganligi sababli yangisiga almashtirildi. Bu qurilmalarning yangilanishi hududda yuz berishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar chog'ida yong'in qutqaruv xizmati xodimlarini qo'shimcha suv bilan ta'minlash imkonini beradi. Tuman yong'in xavfsizligi bo'limi xodimlari hamda yong'inni oldini olish jamiyati mutaxassislari hamkorlikda aholi xonadonlarining gaz uskunalari va dud bo'ronlari tekshirilib, mavjud kamchiliklar bartaraf etilmoqda. Tumanning Avayxon mahalla fuqarolar yig'ini Avayxon ko'chasi dagi xonadonlarning ham dud bo'ronlari tozalanib, mavsumga shay holatga keltirilyapti. Avvalgi o'rganishlardan keyingi ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida tumanning Feruza mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 1950-yilda qurilgan 960 o'rinli maktabning ta'mirlanishiga 6 milliard 600 million so'm ajratilgan bo'lsa, ikki bosqichli qurilish ishlari doirasida mini stadion ham barpo etildi. Bundan tashqari sinf xonalari, yopiq sport zali, oshxona va boshqa majmualar zamonaviy dizayn loyihasi bo'yicha to'liq ta'mirlanmoqda. Binoning tomi va issiqlik quvurlari yangilandi. Ulug'bek posyolkasi hududidagi 286-chi o'rta ta'lim maktabi binosining kapital ta'mirlanishi uchun 13 milliard so'm ajratilib, boshlangan ishlar yakunlanish arafasida turibdi. Ushbu hududdagi 1961-yilda qurilgan, avvallari yomon holatga kelib qolgan 340 o'rinlik 219-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida esa 5 milliard 240 million so'mlik rekonstruksiya ishlari amalga oshirilib, foydalanishga topshirildi. Hozirda ta'lim tashkiloti binosining tom, fasad qismi, issiqlik tizimi, deraza oynalari almashtirilgan. Faollar zali, oshxona, guruhlar ayvonchalari to'liq ta'mirdan chiqarilib, bino hovlisida obodonlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Al-Farobiy mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi 1980-yilda qurilgan 1500 o'rinli 211 sonli maktabda 2020 yilning sentyabr oyidan 6 milliard 333 million so'mlik kapital ta'mirlash ishlari boshlangandi. Ayni kunlarda so'nggi pardozlash ishlari yakunlanmoqda. Mavsumga tayyorgarlik doirasida tumanning Mirishkor 3-chi tor ko'chasiga asfalt yotqizilib, atrofi obodonlashtirildi. Elovat mahallasidagi Mirzo Ulug'bek ko'chasida joylashgan 10 ta ko'p qavatli turar joy obyektlarining yerto'lalari to'la ta'mirlanib, issiq suv quvurlari yangilariga almashtirildi. Tashqi quvurlar falizol qoplamasi bilan o'rab chiqildi. Uzoq vaqtlardan buyon liftlari eskirib, nosoz holatga kelib qolgan ko'p qavatli uylarga yangi lift o'rnatilib berildi. Jarayon davom etmoqda. Davom etamiz. Namangan viloyatida ham qish kunlarida aholi xonadonlarida, iqtisodiyot tarmoqlari, ijtimoiy soha obyektlarida muammolar yuz bermasligi uchun birinchi navbatda yo'l, gaz, ko'mir, elektr energiyasi bilan bog'liq masalalarni hal qilishga alohida e'tibor qaratilyapti. Bu sohadagi mutasaddi idoralar bilan mahalla-mahalla tashkilotlar kesimida yurib, muammolar o'rganildi va shu asnoda qator kamchiliklar joyida yechim topmoqda. Oldindagi qishga tayyorgarlik ko'rish bugunning eng dolzarb mavzusi. Ammo hamma gap tayyorgarlikni qay darajada ekanligida Energetika vazirligi va viloyat hokimligi tashabbusi bilan Namangandagi ushbu holat o'rganilib, manzilli ishlar bajarildi. Joriy qish mavsumi uchun Namangan viloyati aholisi va ijtimoiy obyektlar uchun 236.6 ming tonna ko'mir mahsuloti zarur. Asosiy ko'mir mahsulotlari yetkazib berish ishlari Tog'li hudud Yangiqo'rg'on tumanidan boshlandi. Nanay qishlog'i aholisi uchun har bir mahallaga ko'chama-ko'cha yurib ko'mir va gaz balonlari yetkazib berildi. Xudo xolisa bu yil qiynalmas ekanmiz deb xursandmiz. Mana ota-onalar hamma har safar qiynalardik, qimmat olib kelolmas edik. O'zimiz borsa olishimiz qiyin bo'lardi mana. Hozir ancha oson bo'lib qopti. Ertadan uzilmaydi deyishyapti yana. Sizning xonadoningizda mana shu qish mavsumidan chiqish uchun qancha ko'mir mahsuloti kerak?
Hoş, 2 tonla bulan benim ol alkıştan çıkıp olağımız. O iştimai soğuk abiklerin 70% kumurla tamirlandı. Yani birinci noyabrı'ya kadar 100% tamirlendi. İçtimai soğukun tüketkenden kim bu ahoğullu gibi benim işler hoşlayımız asıl olsa. Yani erdi soğuk çüşünü hısop kolup, toğlu hudutlardan boşladığı hızı tamirlaşıp, bulayetimiz bu içi. Hozir uzluksiz yetkiz beri yapmış. Hozirda viloyatdagi mavjud omborlarda 39,2 ming tonna ko'mir mahsulotlari zaxirasi yaratildi. Bilamiz, qish mavsumida aholining gaz mahsulotlariga ehtiyoji yanada ortadi. Hudud gaz Namangan viloyat filiali tomonidan bu borada manzilli o'rganishlar yo'lga qo'yildi. Hozirda viloyatdagi 402 ming xonadon aholisi gaz bolalari bilan ta'minlandi. 175 ming xonadonni tabiiy gaz bilan uzluksiz ta'minlash choralari ko'rildi. Shu kunni o'zida Nanay qishlog'i aholisi uchun ham gaz balonlari xonadonlarga yetkazib o'rnatib berildi. Agar tabiiy gaz kelganda qish mavsumida pastlab qolib, rosa qiynalardik, o't yoqib qozonlarga o't yoqardik. Hozir men o'zim o'qituvchi bo'lib ishlayman. Maktabdan kelsam har doim uyimizda gaz bor. Yana bir asosiy jihat Energetika vazirligining hududma-hudud yurib mahalliy kengash deputatlari oldida hisobot berishi yaxshi natijalarga asos bo'lyapti. Yangiqo'rg'on tumanida mahalliy kengash deputatlari ishtirokidagi muhokamalarda barcha muammolar ko'tarildi. Xususan ijtimoiy obyektlarga avvallari tarqatiladigan sifatsiz briket mahsulotlardan voz kechish kerakligi aytildi. Umuman deputatlar ko'targan har bir masalaga manzilli yondashilmoqda. Natijalar esa shu kunni o'zidayoq bo'y ko'rsatdi. Axborot dasturi davom etadi. Vatanimizdagi yana bir biologik obyekt Ramsar konvensiyasi ro'yxatiga kiritildi. Janubiy g'arbiy Qizilqum cho'lida joylashgan biojo'g'rofiy hududlardan tashqari Quyumozor va To'dako'l suv omborlari xalqaro konvensiyaning suv botqoq joylari ro'yxatidan joy oldi. Ahamiyatlisi, har yili ushbu hududga 40 mingdan ortiq qushlarning 229 xili uchib kelar ekan. Yo'qolib ketish xavfi ostida turgan qanotlilarga ham O'zbekistonimiz vatan bo'ldi. Endi bu Ramsar konvensiyasining O'zbekistondagi 3-chi xalqaro ahamiyatga ega suv botqoqlik hududidir. Qizilqum cho'lining janubi-g'arbiy qismidagi Navoiy viloyatida joylashgan ushbu ikkita suv havzasi Markaziy Osiyoning qurg'oqchil cho'l mintaqasi uchun suv omborlari vazifasini bajaradi. Mazkur 32 ming gektar maydon Markaziy Osiyo uchish yo'li bo'ylab ko'chib yuruvchi qushlarning to'xtash joyi hamdir. Hududda 229 ga yaqin qush turlari qayd etilgan. Aynan shu jihat mintaqani xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan suv botqoqli yerlar ro'yxatiga kiritilishiga asos bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi mazkur konvensiyaga 2001 yilda a'zo bo'ldi. Oradan ozgina vaqt o'tmay, ya'ni mamlakatimizdagi dengiz qo'l hamda Aydar Arnasoy qo'llar tizimi mazkur Ramsar ro'yxatiga kiritildi. Birinchi navbatda mazkur hududlar kamyob, noyob yo'qolib ketish xavf ostida bo'lgan qushlarni asosiy to'xtash joyi hisoblanadi, ya'ni qo'nog'i sifatida xizmat qiladi. Undan tashqari O'zbekiston Respublikasining mazkur konvensiya doirasida suvli botqoqli hududlarni mazkur ro'yxatga kiritish bu birinchi navbatda xalqaro hamjamiyat bilan xalqaro davlatlar bilan hamkorlikni rivojlantirish, xalqaro osha donorlarni grant loyihalarini jalb etishga xizmat qiladi. Hozirgi kunda 171 mamlakat ishtirokchisi bo'lgan konvensiyaning maqsadi geografik joylashishidan qat'iy nazar biologik xilma-xillikni saqlash uchun zarur bo'lgan eng qimmatli suv botqoqlik hududlarining xalqaro tarmog'ini rivojlantirishdir. Boisi bunday joylar o'ziga xos bioxilma-xillik maskani, iqlim barqarorlashtiruvchilar va ko'pincha chuchuk suv manbai hisoblanadi. Центральная Азия стала уже 22 рамсарских уровня. Markaziy Osiyo hududida Ramsar konvensiyasi ro'yxatiga kiritilgan hududlar 22 ta bo'ldi. Bunda O'zbekistonning hissasi katta. Har bir davlat o'z milliy dasturlari doirasida suv botqoqli hududlarni o'rganish, muhofaza qilish va boshqarish borasida bir qator chora-tadbirlarni olib bormoqda. Bundan tashqari, nafaqat Ramsar tarmog'idagi suv botqoqli hududlar, balki boshqa shu kabi joylarda ham aniq belgilangan sa'y-harakatlar boshlab yuborilgan. Video muloqot davomida xalqaro ahamiyatga ega maqomi berilgan hududlarni muhofaza qilish, boshqarish rejalarini ishlab chiqish, davriy tadqiqotlar olib borish, ulardan oqilona foydalanish, hududning va shu bilan bog'liq o'simlik hamda hayvonot dunyosining muhofazasini ta'minlashga qaratilgan qo'shma tadbirlarni ishlab chiqish va amalga oshirish borasida taklif va mulohazalar muhokama qilindi.
Bu 23 oktyabr sanasiga oid muhim voqealar tafsiloti bitilgan axborot dasturi edi. E'tibor uchun rahmat. Yana uchrashguncha salomat bo'ling.